Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana Boboshbek savdo kompleksidan ko'rsatmoqdamiz. Buni yangi modellarimiz chiqqan, inshaalloh. Bozorimiz manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida joylashgan Boboshbek savdo kompleksi. Bemalol kelishlari mumkin. Xohlovchilarga O'zbekiston bo'ylab Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston доставка miz bor. Ekranda nomerlarni qo'ygizamiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Bu modelimiz material bambu jazlayin. Размер 48, 50, 52 bo'ladi. Toshlari Swarovski toza tosh cho'ntaklarida. И mana orqalarida va mana oyoqlarida ham. Mana расцветка lari. Qizili, bu цвет i, фиолетовый si. Yana bu yoqda boshqa расцветка lari ham bor. Xudo xohlasa, ilinmagan расцветка lari ham bor. 7-8 xil расцветка si bo'ladi постоянно qo'limizda, inshaalloh. Размер 48, 50, 52 bo'ladi. Narxi 95 ming so'm beryapmiz bu modelimizni. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, shu videoning kommentariyasiga Telegram kanalimiz ссылка sini qo'ygizib qo'yamiz. Kirib qo'shilib olishinglar mumkin. Yangiliklardan xabardor bo'lib turasizlar. Bu modelimiz ham materiali bambu jazlayin. Ha, toshlar, yenglari toshli, oldilari toshli. Sal скромный roq so'raganlarga pastini o'zida tosh, tepasi скромный. Mana buni ham размер i 48, 50, 52, narxi bu 85 ming so'm beryapmiz narxini. Bu modelimiz, bu modelimiz bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'yicha доставка miz bor. Xohlovchilar kelib olishlari mumkin. Xohlovchilar uyimizga kelib olishsin, xohlovchilarga доставка qilib beramiz. Mana bu ko'ylakchalarimiz ham bor, mana katta размер i. Mana kichkina размер i ham bor. Pachkada ikkitalik bo'ladi. Xohlovchilarga dona ham chiqarib beraveramiz. Narxi 25 ming so'mdan aksiyada. 30 ming, 35 mingdan sotilgan. Aksiyada 25 ming so'mdan, material velvet. Hop, mana kamzillarimiz, uni расцветка lari bor. Капюшон li varianti, yoqali variantlarimiz bor mana. Yoqali so'raganlar, yoqali variantlarimiz ham bor. Narxi yoqali variantimiz 40 ming so'mdan, капюшонка li variantimiz 35 ming so'mdan beryapmiz. Bular капюшонка lilar 46, 48, 50, 52 bo'ladi. Размер 4 talik 46, 48, 50, 52. Buni размер i. Xo'p, yoqali variantlarimiz 50, 52, 54 bo'ladi. 3 tali размер bo'ladi bular. 55 ming so'mdan. Materiali momiq. Yo'q. Mana bulardan bor. Materiali momiq, ichi kashmirli mana. Original ichi kashmirlisidan. Ko'ylaklaringiz qancha ekan? 55 ming. 55 ming. Ha? Bu modellarimizni ходовой modellari uchun mana уже yuklarimiz, mashinamiz ham bo'shadi. Mana уже klientlar olib ketishdi, mana qolganlar ajratib ham ketishgan. Mana o'zimiz modeldan yana haligi mana. Mana manekenlarimiz ham bo'shab, yuklarimiz tugayapti, xudo xohlasa. Qo'rqmasdan заказ berishinglar mumkin. Qo'limizda 500 ta, mingtalab chiqadi, xudo xohlasa. Narxlarimiz bexijolat. Bozorda yo'q narxlar chiqarib beramiz, inshaalloh. Telefon nomerlarimiz 91lik 097 55 55 raqamiga murojaat qilasizlar. Hop, shu videoni kommentariyasida Telegram gruppamizni ссылка sini qo'ygizamiz. Bemalol kirib qo'shilib olishinglar mumkin. Ekranda nomerlarimizni qo'ygizyapmiz. Qo'rqmasdan aloqaga chiqaveringlar. O'zbekiston bo'yicha Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonga ham доставка larimiz bor. Yetkazib beramiz.